Assalomu alaykum, hurmatli mahalla telekanalining aziz muxlislari. Pultopar ko'rsatuvining Qashqadaryo viloyati bo'ylab safarlari davom etmoqda va biz bugun Qarshi shahrida faoliyat olib borayotgan Ilmiziyo School xususiy maktabining faoliyati bilan sizni tanishtiramiz. Xususiy maktabni qanday tashkil qilish kerak, uning qanday xarajatlari bor, bu tadbirkorlik yo'nalishida qanday sirlar bor va bizga mazkur jarayonda mazkur xususiy maktabning rahbari Uchqun Rahmonov hamrohlik qiladi. Bizdan uzoqlashmang, sizni xususiy maktab ochish sirlari kutib turibdi. Mana. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Kelinglarchi. Aka, endi biz bilasiz, ko'rsatuvimizni doim kuzatib boradigan muxlislar yaxshi biladi, biz shu tadbirkorlik yo'nalishlari har xil biznes turlar haqida suhbatlashamizda, o'sha ishni ochgan, shuni yuritgan, shundan bir oilasiga baraka kirgizgan odamlar bilan suhbatlashamiz va bu yerda qilgan xarajatlaringiz, bu yerda bo'lgan harakatlar, balki uchragan qiyinchiliklaringiz bordir aka. Mana shu narsalarni bir tushuntirib bersangizda, odamlar ham bir ko'rsa, tushunsa, balki ularda ham shunaqa bir yo'nalishga ta'lim muassasalari ochishga bir qiziqish uyg'onar. Bo'ldi, albatta. Shu narsa o'zidan o'zi bunyod bo'lib qolmaydi. Kelinglar, kiringlar, ichkariga bemalol gaplashamiz. Xo'p, keling, bu shaxmatli xonamiz. Shaxmat, shashka o'rgatamiz o'quvchilarimizga. Biz bir vaqtlar nima shaxmat shashkani topishga rosa qiynalganmiz-a bo'lgan u paytlarda. O'zi hamma narsa kamyob edi aka. Shunday. Bolalarga endi shaxmat juda kerakli-da, ayniqsa aqlini mantiqiy fikrlash, tashqari tezkor fikrlash uchun juda ham kerak. Demak, bu yerda qandaydir tartib bilan o'rgatiladimi yoki xohlovchilarga ham qanaqa? Har sinf majburiy qatnashadi shaxmat. Nima uchun deb qilgansiz aka? Majburiy shaxmat, masalan, xoreografiyaga majburiy emas. Raqsga majburiy emas. Ha, raqsga. Karate, taekwondoga majburiy emas. Lekin shaxmatga majburiy. Chunki har bir masalan bir bola yoki inson, odam unga kerakli narsa shaxmat. Albatta shaxmat kerak. Chunki hozir o'rganib qo'ysa, mayli bizga aytaylik, balki o'quvchilarimiz ichidan jahon chempioni chiqar shaxmat bo'yicha. Endi nima deydi, niyat qilib o'tiramiz yaxshi niyat. Yo'q, yaxshi niyat yarim bor. Lekin agar chempion bo'lmasa ham shaxmatni bilsa, ertaga uyalib qolmaydi. Yo'q, o'zi shaxmat butun dunyoda mana o'zimizda ham yana ham nima e'tibor qaratilyapti, shaxmat rivojlantirish bo'yicha shaxmatchilarni qo'llab-quvvatlash, boshqa juda ham ko'p o'zimizda yosh grossmeysterlar chiqqan va bu endi juda qadimiy o'yin, masalan Amir Temurning eng sevimli o'yini shu shatranj deyishadi, shaxmat. Demak aka, yana bitta narsa, bu bolalarni aqlini o'stirishda ham katta o'rin tutadi. Endi esdan chiqmagan bo'lsa ikkovim ozgina don so'rashaylik endi. Yaxshi bo'ladi. Endi oqlar boshlaydi deydi, marhamat aka. Hop, xafa bo'lmasangiz. Yo'q. Qoida bo'yicha o'ladi. Qoida bo'yicha. Endi Uchqun aka, shaxmat juda ham aniq o'yin, hamma biladi. Bu yerda tasodiflar bo'lmaydi-da. Masalan, bir do'stimiz bor edi. Doim ko'p takrorlardi menga, hech qaysi o'yinda yutqazsam alam qilmaydi, lekin shaxmatni yutqazsam alam qiladi. Nima uchun desam, shaxmat faqat menga bog'liq. Shaxmatda, lekin bu faqat o'zingni aqling uchun javobgarsan, shuning uchun juda alam qiladi derdi-da. Va bu juda ham aqlli, hisob kitobni joyiga qo'yadigan o'yin. Shuning uchun xuddi shunday yo'nalishlardan bittasi bu ham biznesda, biznesdan aniqlikda hisob kitobni yaxshi ko'radi. Mana shu aytdingiz, menga o'rgatadigan odam bo'lmagan dedingiz. Siz shunday ishni boshlamoqchi bo'lganlarda qayerlarda xavf-xatar bo'lishi mumkin, qayerlarda adashib qo'yishi mumkin inson? Siz masalan nimadir qilib, keyin uni to'g'riladingizmi xatolarni? Endi birdan osongina hammasiga erishmagandirsiz? Albatta. Endi qiyinchiliklar nimalar bo'ladi? Boshida mana biz albatta ota-onalar har bitta farzandlar uchun to'lov qilishadi bizda. Albatta. O'sha yerga boshlanishida man
qilgan xato balki xatodir, balki xato emasdir, lekin mana sistemga zarar. Ya'ni qanday? Men tushunmaganmanki, qanday xarajatlarim bo'lishini. Masalan, ovqatga necha pul xarajat qilishimni men o'zim yozganman, ha? Buncha beraman, buncha oylik beraman, buncha nima qilaman deb o'sha to'lovni juda kam belgilaganmiz va endi ota-onalar bilan biz shartnomamiz bor. Uni biz birdaniga ko'tarib, narxni nima qila olmay qolamiz. Shu darajada bo'lganki, boshlanishida ota-onalarni qilgan to'lovlari bizning xarajatlarimizga yetmagan vaqtlar ko'p bo'lgan. Boshlanishida nima bo'lgan? Masalan, mana sentyabr o'qiydi, oktyabr oyida o'qiladi, noyabrda 10 kun javob beriladi. O'sha paytda yoki mana dekabrda 27-lardan javob berilsa, yanvarda 7-8-larda, u yerda ham 10 kun, mart oyida ya'ni Navruz bayramida bir 10 kun javob beriladi va may oyida 25-da tugaydi. Shu joyda 1-chi yil biz shartnomaga kiritmaganmizki, mana shu dam olish kunlarida ham masalan biz to'lov bor. Ha, ya'ni biz 9 oylik bitta shartnoma qilib uni 1 yillik shartnoma qilib, uni 9 oyga bo'lmaganmizda shu 1 oylik 1 oylik deganmiz. 12 oyga bo'lib qo'yganmiz. Ha, noyabr kelyapti. Keyin ota-onalarimiz ular ham to'g'ri aytishyapti. Biz noyabr oyiga 30 kun emas, 20 kun o'qiyamiz. Biz 30 kunlik emas, 20 kunlik to'lov qilamiz degan joyga biz o'qituvchilarimiz, xodimlarimiz norozi bo'lgan joylari bo'ldi. Nima bo'ldi? Demak, o'sha yerga ha, keyingi yildan biz to'g'riladikki, agar masalan shu xususiy maktab biznesi bilan yoki mana shu ish bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar, o'sha yerda sentyabr oyidan may oyigacha bo'lgan 9 oylik, 1 yillik badal to'lovlarini belgilab o'shani xohlashsa kimdir 1 yilda bir to'lab berishi mumkin. Xohlasa har oy-moy bo'lib to'lash mumkin-da, o'sha narsalarga kattaroq e'tibor berish kerak. Chunki siz aytgan gapingizdan ertaga qaytadigan bo'lsangiz, bu atrofga xato lafz agan. Ha, ishonch yo'qotish bo'ladi. Ishonch yo'qotasiz. Biznesda eng dahshatli narsa bu eng katta yutqizish, mijoz yutqizib qo'yishdi. Demak, siz aytmoqchisizki, mana shu boshidan hamma narsani aniq hisob kitobini ola olmasang, keyin o'sha zararga ishlash mumkin-da. Biznes o'z nima uchun shug'ullanadi? Hamma pul topish uchun shug'ullanadi, albatta. To'g'ri, endi bilim berish, yuksak maqsadlar ham bor, lekin avvalo baribir biznes bilan pul topish uchun shug'ullanadi. Endi mana har xil ota-onalar bor-da, uchxonaga. Ular bilan ham qandaydir muammolar kelib chiqadimi? Odam bor joyda muomala bo'ladi va muammo bo'ladi-da. Albatta, siz masalan hammani 100% rozi qila olmaysiz. Ha, bu oson emas. Aytaylik, masalan, mana 4 kishi o'tirgan bo'lsangiz, o'sha xil odam bor-da. Ha, 4 kishi masalan, men taomni misol qilsak, oshni yaxshi ko'raman. Siz sho'rvani yaxshi ko'rasiz. Kimdir boshqa ovqat, ya'ni kim agar bir joyga 4 talamiz mehmonga borsak, demak, o'sha qilingan ovqat faqat bittamizni xursand qila oladi. To'g'ri. Xuddi shunday narsa, endi kimgadir masalan aytishadi bizga, yo'q, bizga shunday takliflar bo'ladiki, masalan nima deydi? Bizga mana xoreografiya, taekvondo, bular shaxmat kerak emas bizni bolamizga. Bizga faqat o'q deylar. Yo'q, endi xo'p deymiz, lekin ertalabdan kechgacha faqat stolga o'tirgizib qo'yib, bolani faqat kitob o'qitsak, u bir oy o'qiydi, 2 oy o'qiydi, 3-chi oydan keyin u kitobni ko'rsa, daftarni, ruchkani ko'rsa, yuragi oldirib qo'yadi-da. Uni chalg'itib turishimiz kerak. Hozir chiqqan chips, bunaqangi mana nima lavash, mana shunga o'xshagan ovqatlarga shokolad, bularga biz bolalarimizga o'rgatib qo'yganmiz, suyuq ovqat ichkisi kelmaydi. Shu aldab yegan deb narsa, endi
ertalab baribir har doim qattiq ovqat bera olmaysiz. Har kun maktabga aytaylik kafedagidek lavash qilib bera olmaysiz, to'g'ri? Hotdog qilib berish mumkin, lekin uni nimalari bor-da baribir. Endi u ovqatlantirishda ham o'zini bola organizmi uchun kerakli bo'lgan moddalarni beradigan ovqatlar berishingiz kerak-da. Masalan, siz aytayotgan muammo bizda ham bor. Masalan, biz ham ba'zan qiynalib qolamiz qizimizga bir foydali narsa. Masalan, sho'rvani yedirish juda qiyin. Karamni yedirish juda qiyin. Albatta. Endi siz bolangiz qizingizga yedira olmayapsiz. Tasavvur qiling, 250 ta bolaga juda qiyin bo'ladi. Ha, u yerga nima deydi, baribir harakat qilyapmiz, imkon darajasida hammani ko'nglini olishga, hammani rozi qilishga va majbur bo'lasiz. Poydevor mustahkam bo'lsa, bino ajoyib chiroyli va uchimchiga qulab tushmaydi. Ha, bo'ladi-da. Hozir bu aytishim mumkinki, poydevor, poydevorni chiroyli va mustahkam qilib quysak, bolalarga yaxshi o'rgatsak, kelajakda ulardan biz hali juda ko'p narsa kutyapmiz. Albatta, umidlaringiz bo'ladi uchun aka. Endi demak, asosiy masala aytmoqchisizki, hisob kitobni aniq qilish kerak. Ota-onalar bilan muomalada, bolalar bilan muomalada ehtiyot bo'lish kerak va juda ham ko'p injiqliklarga tayyor turish kerak. Demak, bu biznesga kirmoqchi, xususiy maktab ochmoqchi bo'lgan inson albatta mana shu qiyinchiliklarga o'zini tayyor deb hisoblasagina ishni boshlash kerak bo'ladi. Hali yana bir narsani aytib o'tdingiz-da, uchqunaga. Litsenziya olish 7 qadam dedingiz. Qaysi qadam bu endi? Xo'p. O'zi davlat markazlari xizmati tomonidan ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga o'sha ariza beriladi. Ariza berish uchun birinchi favqulodda vaziyatlar vazirligi, o'zimiz tilda pajarni deydi, o'sha ular xulosa berish kerak. Ha, bino yaroqlimi, yaroqsizmi? Xat beriladi, xat beriladi. Ular kelib, maxsus xodimlar bilan o'rganishadi. O'sha javob beradimi yong'in xavfsizligiga? Shit, mana gnushitil, sxemalar, hovuz, hammasini o'z talablari bor-da ularni. Demak, u faqatgina yong'in xavfsizligini tekshirishadimi yoki zilzila boshqa tomonlarni o'ylashadimi? Har bir detalni o'rganishadi. Har bir. Demak, o'sha tekshiruvga mos qilib qurish kerak-da buni. Bu yerda masalan bolalar o'qiydi. Albatta. U o'rganib xavfsizlik yuqorida o'rganib chiqishadi. Va o'sha yerga keyin siz talabga javob bersangiz, sizga xulosa berishadi. Undan keyin mana sog'liqni saqlashga, sanstansiyaga ularga xat beriladi, ular kelib o'rganib, oshxonalarni, xonalarni toza, ozodami, chiroylimi, nima deydi, u tomonlarni o'rganishadi. Ha, yana yong'in xavfsizligi bunday yong'indan xabar beruvchi signalizatsiyalar qo'yilishi kerak, o'sha tomonlarga ham qarashadi. Ha, tutun chiqqandan, olov chiqqandan birdan haligi signalizatsiya. Va o'sha yerga yong'in xavfsizligidan xulosa olgandan keyin o'sha sanitariya epidemiologiya markazi shu yerga ariza beriladi va ular ham kelib o'rganishgandan keyin xulosa beriladi. Ishni boshlashga ruxsat degan ma'noda. Albatta. Endi biz qiladigan ishimiz nima bo'ladi? O'quv reja, o'quv dasturlarini ishlab chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu birinchi masala. Buni ham qilish kerak. Yo'q, bu har bir maktab uchun alohida bo'ladi. Har bir maktab. Yoki davlat standarti yo'qmi bu? Davlat standarti ham bor. Davlat standartini albatta ko'rib chiqib, o'zingizni maktabingizga moslashtirib chiqishingiz kerak. Masalan, aytaylik, Qarshi shahridagi falon nomerli maktabni o'quv reja va dasturi degan narsa bor-da. Biz o'shani o'zimizga, hamma o'zinikiga moslashtirib, maslahatlashib, u yerda o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari bo'lishi kerak va u shu ishlarni tashkil qiladi. Undan keyin sizni qiladigan ishingiz har bir soha bo'yicha xodimlarni ishga olib, ularni ro'yxatini, diplomini, pasportini
o'sha davlat xizmatlari markazi orqali davlat ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga taqdim qilishingiz kerak. Oho, juda oson ishlay tuyulgani bilan. Yo'q, lekin osondek, balki sizga hozir qiyindek tuyulyapti, albatta bu jarayon. Jarayonda siz buni bir kunda qilmaysiz yoki bir oyda ham qilmaysiz. Siz o'sha niyat qilgansan ki, birdaniga bir kunda yoki bir hafta, bir oyda bo'ladigan ish emas. Buning uchun yil kerak bo'ladi, albatta. Siz demakki sabr bilan albatta harakat qilib borib, keyin hamma xodimlar ro'yxatini ham nimaga tashlagansan, keyin inspeksiya ular tekshirib beradi-da, diplomi soxtami, soxta emasmi deb qabul qilib olib arizani 10 ish kunida sizga ma'qul bo'lsa bo'ladi. Agar kamchiligi bo'lsa, kamchiliklarni yozib arizangizni qaytarib yuborishadi. Va siz o'sha kamchiliklarni to'g'rilagandan keyin yana ariza berasiz, ular kelib o'rganib, ekspertlar bor, ekspertlar kelib yana o'rganib, xulosa berishadi va shu bilan endi bu juda oson bo'lgan vaqti hozir. Bu uchun muammo emasda, endi mana sarson sargardon bo'lmaysiz. 10 ish kunida javob berish shart. Javob berish. Ha, shunda qonunda belgilab qo'yilgan va siz albatta haqqingizni talab qilasiz. Keyin bo'ladigan jarayon albatta siz o'sha kelishadi, litsenziya qabul qilasiz, olasiz va ishni boshlaysiz. Demakki, binoni qurib, uni ta'mirlashdan chiqarib ham narsani qilib qo'yganing bilan yana bir hujjat ishlari ham bor ekan. Demak, siz masalan shu qanday bo'lgan 3 kunaga siz o'sha maktab qurish jarayonida qilganmisiz bu ishlarni yoki qurib bo'lib keyin? Yo'q, o'sha jarayonda qilganman. Ha. Qurilish qilish jarayonida hammasini imkon darajasida o'rganiladigan joylardan o'rganib shu narsalarni qilib boraverganmiz. Shunda vaqt ham kamroq yo'qotiladi, chunki vaqt pul-ku. Albatta, mana tushunmagan joylarimizga, mana ish ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi Qashqadaryo bo'limi bor. U tashkilot ham bizga o'xshab yangi edi o'sha paytlar. Albatta. Lekin menga juda ko'p yordam shu inspeksiya tomonidan qilingan. Mana maktabimizga o'quvchilar kelishi uchun ham biz sharoitimizni albatta to'g'irlaymiz. Hozir menga imkon beringlar dedi. Va imkon endi imkon berildi. Imkoniyatdan foydalandik. Xudoga shukr, hozirgi kunda yaxshi. Endi demak 3 kun aka, mana shu 7 qadam deganingiz, demak mana shunday bosqichlardan o'tishga to'g'ri kelar ekan. Endi yana bir qiziq jihat bor. Mana bolalar o'tirib o'qishadi. Shaxmat ham o'tirib o'ynaladigan o'yin. Boshqa sport to'garaklari ham bor dedingiz? Bor. Demak, u yerda o'tirilmaydi. Yaxshi, endi shamo juda uzoq o'ynaladigan o'yin, shuning uchun bizni vaqtimiz, sizni vaqtingiz ham tig'iz, shuning uchun bu partiyani boshqa safar yakunlab qo'yamizda. Hozir biz endi hali o'tirib o'ynalmaydigan sport turlariga qarab sport qilamiz. Taekvondo to'garagimiz bor. Agar ma'qul desangiz, o'sha yerga chiqib. Yaxshi. Yaxshi. Kerak. Vo, bu shug'ullansa kerak aka. Uch kun aka, endi bu taekvondo bilan shug'ullanadigan xonalar ekan, haligi aytganimizdek o'tirib emas, turib shug'ullanadigan xona. Endi nima uchun bu xonani tashkil qildingiz, maqsad nima? Albatta sog'lomlashtirish yo harakat ko'proq bo'lish kerak, qanday uchun? Nimaga tushundimasiz, nimaga taekvondo, nimaga boks emas, nimaga boshqa sport turlari emas? Endi bular yosh bolalar. Taekvondo shunday sport turiki, u birovga zarari tegmaydi.
Şimdi bu himoya kiyimleri hem bor şekilde ya. Albatta himoya kiyimleri hem bu korunga. Ha bu bunu takıp alışadı. Takıp alışadı. Bu boş kiyimleri. Ha bollarga jarohat etmeydi. Jarohat etmeydi. Jangga tushadigan paytlari kiyishadi va zarar. Boksda endi bosh chayqalib rosa. Ha, endi boksga og'ir zarba, bu yerda chiniqish, shpagat ochish va shu ringil salto turlari bilan shug'ullanishadi va chiniqib. Demak, kun bo'yi hali faqat o'tirib mashg'ulotlarda qatnashmaydi. Demak, harakatda ham bo'lishadi. Bu demak, organizm uchun ham foydali. Qon uchun ham juda ham foydali. Demak, va bundan tashqari har qanday ota-ona bolasini shug'ullanishini, sport bilan shug'ullanishini juda ham xohlaydi. Demak, shu maqsadlarni ko'zlab bu xonani tashrif qilgansiz. Endi haligi aytganimizdek, bu yerga mablag' qanaqa sarflangan? Yo'q, qimmatroq bo'ladimi, arzonroq tushadimi bu xona agar tashkil qilmoqchi bo'lsa kimdir? Yo'q, qimmat tushmaydi. Endi imkon darajasida aytganimdek holatingizdan kelib chiqqan holda qilasizda endi cho'ntakka qarab ishlaysiz, lekin zaruriy narsalarni qiladigan bo'lsak bu himoya kiyimlarini shug'ullanadigan kerakli bo'lgan narsalarni Samarqanddan o'zimiz Samarqanddan olib kelganmiz. 20 ta bola bemalol shug'ullana oladigan, nima qiladigan 10 million atrofida tushgan. Demek bu bollar için juda ham kerakli bo'lgan xona ekan. Menimcha endi qayerga qaysi xonaga qarab yo'l olamiz endi? Shunga. Endi raqs xonamiz bor. Tushunarli. Demek biz hozir endi qizlar uchun ayniqsa kerakli bo'lgan raqs turiga qarab yo'l olamiz. Yaxshi, rahmat. Sizlarga rahmat. Yaxshi bo'linglar. Rahmat. Qara, bismillahirrohmanirrohim. Bu raqs to'garak xonamiz. Ha, aha. Mana o'sha darsdan keyin to'garak sifatida o'quvchilarga raqs sirlari o'rgatiladi-da. O'rgatamiz. Katta o'sha ovoz kuchaytirgich qo'yilgan. Aha. Bu yerda juda ko'p narsa kerak bo'lmaydi, asosiy shu. Eng asosiy masala kadrda. Shunday. Ustozda-da. Ha, o'sha o'zining treneri bor. Maxsus shu bo'yicha o'qigan, mana tadbirlarga, nimalarga, raqslar, hamma narsaga tayyorgarlik ko'rishadi. Albatta bir yigit yoki qizga hayotda kerak bo'ladi. Albatta kerak bo'ladi. Bunday xonani tashkil qilish demak juda qimmatga tushmaydi. Asosiy masala qurish buni. Shunday. Asosiy masala qurish va o'sha musiqani ovozini balandlab beradi, ovoz kuchaytirgich sotib olinsa bo'ldi menimcha. Faqatgina asosiy binodan tashqarida bo'lishi kerak. Nima uchun? Agar o'sha bitta binoni ichida bo'lsa, baland ovozda o'sha muzikalar qo'yilgan paytda qolgan dars jarayonlariga xalal beradi. Xalaqit beradi. Ha, shuning uchun siz buni alohida binoda qurganingiz uchun alohida binodan tashqarida qurganmiz. Qancha baland qilishsa ham akfa eshik derazalar qo'yganmiz va shu nimaga darsga xalal qo'ygan hech kimga xalal bermaydi. Demak, bu yerda ham o'g'il bolalar, ham qiz bolalar shug'ullanadi. Ha, shu mashg'ulotlarga qatnashib. Bu lekin ixtiyoriyda, kimdir xohlamasa qatnashmasligi. Ha, kimdir xohlamasa qatnashmasligi mumkin. Bu ixtiyoriy. Ha, albatta. Chunki masalan ayrim bolalar yoqtiradi raqs tushish, masalan men ham uncha yoqtirmayman masalanda, hammada har xil. Siz ham biz ham yoshligimizda o'ynashni kim yoqtirmaydi, o'yin kulgini hamma yoqtirgan va yoqtiradi ham. Hali men raqs to'garaga bormayman degan bola chiqmagan, chunki o'yin kulgi bolalarga yoqadi. Faqatgina biz masalan jazoimiz qanday, agar topshiriqni bajarmasa, xulqini yaxshi tutmasa dars jarayonlarida biz urmaymiz, stul ko'tartirib qo'ymaymiz, baqirmaymiz. O'sha mana shu mashg'ulotlar paytida sinf xonaga tarbiyachilari olib qolib, o'sha
yana ders mashg'ulotlari bilan shug'ullantirishadi. Natijada ular shu to'garakka qatnasha olmaydi va sinfdoshlari borib biz anavra qisti o'rgandikda aytganda keyin keyingi safar qoldirmaslikka harakat qilar. Qoldirmaslik uchun qolgan topshiriqlarni vaqtida bajarib qo'yishga harakat qiling. Demak, siz haliga yumshoq yo'l bilan jazolashni olib borar ekansiz. Juda ham yaxshi. Keling. Ha, demak bu haliga aytgan kameralaringiz mana shu xonada joylashgan. Ha, hamma xona ko'rib turgansiz, ha? Shundaymi? Har bir sinf xonalar. Va buni tashqari yana nima xususiyatlari bor buni? Xo'p, mana ko'chali malol ko'rishimiz mumkin. Kim keldi, kim ketdi, epilis, mana to'garak. Ha, hali kirganimizdan taekwondo to'garagi. Taekwondo to'garagi. Xo'p, mana bunisi shaxmatni to'garak. Sinf xonalar, oshxonalar. Hammasini kuzatib turish mumkin. Sizga juda qulay ekan uch xonaga, masalan, qaysidir o'qituvchini, masalan, xatti-harakatini, hamma o'quvchilarning xatti-harakatini doimiy ravishda kuzatib turar ekansiz. Yana qandaydir bu kameralarimizni onlayn holatga keltirganmiz. Onlayn, ya'ni ota-onalar uydan turib farzandlarini kuzatib borishlari nima qilyapti, nima yeyapti, nima o'ynayapti, bemalol ko'rib turishlari mumkin. Bu juda ham qulay ekan, ayniqsa haligi bolalardan juda xavotir oladigan ota-onalarga. Juda ham yaxshi. Masalan, ishda bo'lasanmi, boshqa yerda bo'lasanmi, demak, bexavotir o'tirasan. Juda xavotir olsang, kameradan tomosha qilasan. U nima kompyuterlarga o'rnatilganmi dastur? Yo'q, telefonlarga o'zi maxsus shu dastur bor ekan, yaratildi. Keyin har bitta o'sha ota-onalarning telefonlariga o'rnatib beramiz. O'zining maxsus parollari bor. Parollarni kiritib beramiz. Bemalol undan keyin uydan turib kuzatishlar, ko'rishlar. Haliginda ayrim ko'ngilsiz voqealar bo'ladi-ku, ana bir viloyatda bo'lganda haligi yosh bolachalarga pichoq o'qtilgan tarbiyachilar bir chiqdi. Bolalarni kaltaklayotgan o'qituvchilar chiqdi. Demak, mana shunday tizim barcha maktablarda yo'lga qo'yilsa, bolalarni ham libatida xavfsizligiga bu odam ko'ngil xotirjam bo'lsa, bir ishda bir unuman bo'ladi. Uchxonaga endi suhbatimizning bir yakuniga yetib keldik. O'zi siz ancha vaqtingiz olib qo'ydingiz, endi hozir borasiz. Endi mana shunday xususiy maktabni qurish uchun siz endi noldan qurgan ekansiz. Juda ancha mablag' ketadi shekilli. Chunki 250 yaqin o'quvchim bor deyapsiz. Bundan tashqari o'qituvchilar soni qancha? Bundan tashqari yana juda ko'pchilik ishlaydi shekilli. Shunday, bu yerga 50 dan ziyod xodim ishlaydi bu binomizda. 50 dan ziyod, 60 ga yaqin xodim ishlaydi. Buning ichida masalan o'qituvchilar, tarbiyachilar, oshxona xodimlari, mana nima deydi, orasida bonovlar, tozalovchi, mana trenerlar, keyin mana murabbiylar, har bir to'garak bo'yicha hamma umumiy hisobda 60 ga yaqin xodim ishlab boragan. Demak, ularni ham oyligini to'laysiz, muammosini yechishga harakat qilasiz. Bu bolalar juda katta mas'uliyat talab qiladigan, tunu kun ishlashga majbur qiladigan ish ekan. Demak, kimdir shu xususiy maktab bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, shu sinovlarga tayyor turish kerak ekan. Va agar xo'p, mayli deylik, noldan quradigan bo'lsa, shu 250 ta o'quvchisi, shuncha aytganingiz xodimlari bilan taxminan qancha summa kerak bo'ladi? Xo'p, endi boshlanishi uchun bu jarayon, men aniq bir ma'lum bir summani ayta olmayman, lekin 2 milliard so'mda 2 milliard so'm bo'lsa, ishni boshlab va sekin-sekin tugatsa bo'ladi. Aslida 3-4 milliard noldan hisoblaganda ketadi. Demak, masalan, deylik, birdaniga hamma joyni qurib emas, masalan,
bir dastlab xonalarni qilib, mesela qavat qavat aytdingiz-ku, birinchi etap qavatni ishlatdim deganingizdek. Demek, iple bo'lmaydigan ish emas, shuncha odam quryapti, shuncha odam ulguryapti. Bu katta mablag'ku deyishi mumkin, ayrim insonlar endi ayrim odamlar, tadbirkorlar davlatdan kredit olgan holda qilishyapti. Yoki mesela xususiy bog'chalar bor, xususiy bog'chalar uchun 1%danmi deydi? Ha, davlat xususiy sherikchiligida 1%dan kredit beriladi. Kreditlar beriladi. Xullas, qiziqsa, eplasa bo'ladigan ish. Ve endi asosiysi Uchqun aka bu ishning pul topishdan, mablag' topishdan boshqa yana bir muhim jihati bor bu millat kelajagida bo'ldilar. Albatta. Qaysiki millat ta'limga e'tibor qilsa, tarbiyaga e'tibor qilsa, o'zining kelajagini o'zining qo'li bilan quradi. Va Uchqun aka biz bilamiz, ayniqsa bu sohada ham siz bu ta'lim tadbirkori bo'lish juda ko'p vaqtni talab qiladi va sizni juda ko'p vaqtingizni olib qo'ydik, uzr so'raymiz buning uchun. Va asosiysi bizdan mana shu vaqtingizni ayamaganingiz uchun, qimmatli fikrlaringizni ayamaganingiz uchun mahalla telekanali nomidan pul topar ko'rsatuvining ijodiy jamoasi nomidan sizga samimiy minnatdorchilik bildiramiz. Xudo xohlasa yangi maktablar oching, bu maktablar universitetlarga aylansin. O'shanda keyin yana bizni taklif qilsangiz, yana bir suhbat qilamiz. Rahmat. Xudo xohlasa. Sizlarga rahmat. Charchamanglar. Rahmat. Mana aziz tele tomoshabinlar, Qarshi shahrida o'z faoliyatini olib borayotgan Ilmiziyo School nodavlat ta'lim markazida tayyorlangan soni o'z yakuniga yetdi. Mana shunday xususiy maktablarning ko'payishi, xususiy ta'lim muassasalarining ko'payishi albatta yoshlarimizning yanada bilimli bo'lishi, ularning sog'lom o'sishi, barkamol bo'lib voyaga yetishida katta xizmat qiladi. Mana shunday biznes yo'nalishini tanlamoqchi bo'lgan insonlar juda ham ko'plab sinovlarga tayyor turishiga to'g'ri kelar ekan. Albatta, mehnatsiz rohat bo'lmaydi. Har qanday ishning o'ziga xos qiyinchiliklari, o'ziga xos qulay jihatlari, o'ziga xos noqulay jihatlari bo'ladi. Va umid qilamizki, mana shu dasturni tomosha qilib, siz ham mana shunday xususiy ta'lim muassasalari ochishga yoki faoliyatini boshlashga bir sizda qiziqish uyg'ongan bo'lsa, yoki shunday ishni boshlashni niyat qilgan bo'lsangiz, biz o'z maqsadimizga erishdik deb o'ylaymiz. Barchamizni tinchlik, xotirjamlik, salomatlik hech qachon tark etmasin. Uyingizdan esa baraka arimasin. Xayr, salomat bo'ling.